السلام كابرين عليكم. عليكم رايف. وعليكم السلام ورحمة الله. Ma sözü de kurmayayım mı ya bir de ekrandan kurmayayım. Ne bu sen ki sorum kuyuda işe mahar masalası da. Mahar bizde imam damlalar yine kadından urf mu diye bana şuna ki nikah okusa nikah okutturken paydı mahar da bizde avaldan mesela çünkü Hazreti kitaplarda okuyamam. Maharda avaldan kilin ki o kilişi alınadı. Degan joyini qo'yaman. Ular bunday qilmaydi. Bir uy bir dahliz berasan deydi. Yana bir ona bola segiram qo'shib berasan deydi. Misol uchun bunaqa. Shundan kelib mahrlar berilmaydi. So'rasangiz, mana mahrini berganmisan deb so'rasangiz, bir aytadi, "Men uyimga yashayapti-ku, nima qilaman berib" deydi. Mana shu masalalarga endi mahr bermoqchi bo'lganlar. Hozirgi misol kunga bir uy bir dahliz qilib berish o'z unaqa mablag' turmaydida. Shuni o'z qanday mahrda ado qilmoqchi bo'lganlar masalan mahr misl bersa bo'ladimi yoki mahrni bir miqdorini un kumush dirhamdan hisoblab kelib chiqib bersa bo'ladimi? Qanday mana Evet, shu yechimi bor shu savolga? o'zi mahr Qur'oni Karimda sobit. Alloh taolo Niso surasida bo'lsa kerak, aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va atun nisa'a sadaqatihinna nihla" deydi. Ayollarga sadaqatlarini nihla degani ko'ngildan çıkarıp, ya'ni chin ko'ngildan beringlar. Sadaqat bu sadoq mahr shu. Mahr nikohni vojibotlaridan. Asli vojib o'zi. Agar tayinlanmasa mahri misl sobit bo'ladi. Tayinlanmay qo'ysa, masalan nikohni o'qidi, nikoh bo'laveradi. Nikohni rukunlarida ijob qabul bor, guvohlar bor, rozi rizolik bor, shunga o'xshagan narsa bilan bo'ldi, bitadi. Lekin vojib mahrni belgilashlik. Belgilamay qo'ysa ham mahr misl bo'ladi. Mahr misl qanday qaraladi? O'sha qizni ammasiga, o'sha qizning tengdoshlariga qancha berilgan, buni o'rtacha misolda chiqariladi. Belgilanmasa, belgilansa mahr kam, asli mahrni eng kami 10 dirham. 10 dirhamimiz masalan 200 dirham nisob. 20'dan 1 bo'ladi. Masalan 2000 dollar bo'lsa 100 dollar hisoblanadi bugun misol uchun. Eng kami bu. Eng kami belgilanadi. Endi mahr belgilansa-chi? Belgilansa mahr sobit bo'ladi. Bir dahliz, bir sigir ikkita bolasi bilan desa, shuni o'sha belgilangan joyda rozi rizolik bo'lgandan keyin ayolni haqqi qilib o'tkazib berishligi shart. Mahrga hech kimning qo'shilishga aloqasi yo'q. Uni tasarruf qilishga hech kimning haqqi yo'q. Mahr ayolniki. Ayolga mahr beriladi. Din dushmanlari doim islomni tanqid qilgan paytlarida ayollarning huquqlari poymol qilinadi degan da'voni olg'a surishardi. Masalan, merosda nima uchun sizlar erkaklar bir hissa, ayollar yarim hissa oladi deyishardi. Nima uchun guvohlikka ikkita ayol keladi, erkakdan bitta, ikkita ayol bitta erkakka teng deysizlar, nimaga deydi? Nima uchun erkaklar bitta to'rtta xotin ololaydi, ayollar to'rtta erga tega olmaydi? Shunaqa qilib ketishaveradi. Va to'xta, bitta bittadan gaplashaylik desangiz, gaplashsa javobini oladi. Lekin aytmaydiki ular, nima uchun turmushga chiqayotganda ayollarga pul beriladi, erkaklarga pul berilmaydi. Biz bechoralar har doim uylansak faqat xarajat qilamiz. Bizga hech kim bir tiyin pul bermaydi. O'zi bizga pul berish kerak o'zi. Tekinga qattiq tarqatish kerak deydi-yu. Unaqa emas aslida. Bu erkaklarga Alloh taolo mas'uliyat yuklayapti. Mas'uliyat. U zimmasiga oladi. Ayolni boqadi. Joy bilan ta'minlaydi. O'zini, masalan, men o'zimni joyim bilan ta'minlayman. Majburman. Ayol aytsa-ki, "Yo'q, menga alohida joy qilasiz" desa, majburman. Yaxshi, bizda ayollarimiz ko'p huquqini bilmaydi, xo'p bo'ladi deb ergashib yuradi. Ba'zan menga jim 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 deydi erkaklar, do'st o'rtoqlarimiz. Chunki men gapirib yuborsam, ayollar ancha huquqlarini tanib qolib, erkakni u uxlatmay qo'yishdi bir ikkitasi.
Ayollarning juda ko'p haqlari bor. Islomda ayol juda juda e'tiborli. Juda e'tiborli. Kiyim kechagini har 6 oyda yangi kiyim olib berasan desa haqqi bor. Har 6 oyda. Yangi kiyim, qishda qishki kiyim, yozda yozgi kiyim. Ta'lim o'qiyman desa o'qitadi. O'ziga munosib joyda ishlayman desa ishlatadi. Ishlaganda oyligini bir tiyinini ishlatishga haqqi yo'q xotinniki. Yemog'i bo'lsa, kiyim kechagi bo'lsa, dam olishga mablag'i bo'lsa, yotar joyi bo'lsa, o'qishi, ta'lim hamma narsasi bo'lsa, unga pul nima kerak bor ayolga? Alloh taolo shunda ham nima deyapti? Merosdan yarim hissa olsin deyapti. Yana deyapti, mahr beringa deyapti. Mahrni belgilagandan keyin hech kimga haqqi yo'q. Masalan, ko'p joylarda buni qalin puli deb aylantirib olishgan. Qalin pul emas bu. Mahr bu. Allah bunu Kur'an'da sabit kıldı. Ve atun nisa'a saduqatihinne nihla dedi. Bunu verişlik vacip. Belgiler koygen bulsa, razı bulgen bulsa boldu. Uşu üyge, bir üy, bir dahliz, bir sigir, bir bolası bilen ayolga ajratıp veriş gerek. Meni üyümde yaşa yap diyor dese, onda karz. Karz an verir. Hazret Rahimahullah ki, sual veriş gelmiş, taravihde. Hazrat, men bilmasdan mahrga ayolimga uyimizni berib yuboribman. Endi nima qilaman dedi. Hazrat, ijara to'lab yashaysan. Xotinga ijara to'laydi. U uy xotinniki endi. Ayollarning huquqlari bu birodarlar. Endi shunaqa belgiladi, domlalar shunaqa devordi. Men bilmabman, bilmasdan aytib qo'yibman desa, shariat aytadiki, bilmaslik bilmaslik. Haqni sabit bo'lishini oldini olmaydi. Bugungi qonunda, qoidada, shariatdan olgan desam kulyapti ba'zilarda, ya'ni bu montajchilar. Bu shariat qonunlarini shariat joriy qildi. Keyin boshqalar olib bizga keyin ko'rsatdi. Biz orqada qolib ketdik. O'zimizni qonunimizni bilmayapmiz. Shariatda o'g'irlik qilgan odam men o'g'irlikni jinoyatligini bilmabman desa o'g'irlikdan qutulmaydi. Alohida oltin qoida, butun qonunlarda bor. Jinoyatchi jinoyatning jinoyat ekanligini bilmasligi uni aybdan qutqarmaydi. Mahrni men mahr ekanligini bilmabman deb berib qo'ygan odam u mahrni qaytirib olishga haqqi yo'q. Bo'ldi, o'sha ayoli bir uy bir dahliz. Bitta sigir bolasi bilan qarzi bor. Endi ayollarimizga iltimos qilinadi buna qaraydi. Mahrdan kech senga jannat bo'lar ekan deyiladi. Mahrdan ketsa ayollar jannat bo'ladi, to'g'ri. Ayollar endi ko'ngli bo'sh bo'ladi. Shunaqa ko'ngli bo'sh paytdan foydalanib, hozir ayollar yo'mish qilib, ayollar bor bu yerda ham. O'sha ko'ngli bo'sh paytida ko'nglini olib qo'yish kerak. Yaxshi gapirib, chiroyli gapirib, eng yaxshi ayol yaxshi ko'radigan gaplardan gapirib, aro mahrni kechib qo'ya qoldingiz, hazillashib ketsa ham ketdi. Kechib oladi. Lekin haqqi bor. Men biroz hazil o'rni bilan u ayolning haqqi bor. Endi bir uy, bir dahliz, bir sigir, ikkita bolasi bilan mahr belgilangan bo'lsa, endi bunga mahr misil qaytadan mahrini eng ozi belgilanmaydi. O'sha mahr. Kelishsin, o'rtada sulh qilsin, er-xotin baribir bitta joyda yashayapti. O'zbeklarda ajoyib bir mentalitet bor, boshqalarda yo'q. Turklarda juda qiyin masala. Turklar qizlari aytadiki, men deydi ota-onamdan turmayman deydi. Alohida jihozlaysan, chiqamiz deydi. Men uyda ovqat qilmayman deydi. Menga dedi ko'chadan ovqat olib keltirasan deydi. Kiyimlaringni yumayman bitta xizmatga olib kelasan deydi. Ha bizni ayollar unaqa emaski. Bizni ayollarni ko'zimizga surtib tashimiz kerak bo'lsa. Bular mana shu harakatini o'zi bilan ham inshaalloh jannatli ayollar. Nimaga? Bular o'zlari majbur bo'lmasa-da savob umidida qilaveradi. Qilaveradi bu ishni. Ularni boshimizga ko'tarishimiz kerak. Biz noinsofmiz erkaklar. Ovqatni sal bemaza qilsa ham baqir chaqir qilamiz, tuzi kam bo'lsa ham baqir chaqir qilamiz, yana xizmat qildirgimiz keladi. Qilishga majbur emas ayol. U qilyaptimi? Alhamdulillah deb boshga ko'tarish kerak. Endi hozir mana bergan mahrni pasaytiraylik deyapmiz. To'g'ri emas u. Bering, mahr uniki u. Alloh ajr bersin, salomat bo'ling.